sheriklarim Ali va Mustafa bilan haligacha tanisha olmadingiz, ha? Biz oyimizdan ajralib qoldik. Nuriyadan ayrilib qolmiz. O'sha kundan boshlab butunlayga hayotim men uchun o'zgarib ketgan. Tug'ilibmizki, Alloh peshonamizga qayerda, qaysi vaziyatda, qachon o'lishimizni yozib qo'ygan. Ezilib ketdi bechora qiz. Ha. Men xato qilmayman, aziz. Xavotirlanma. Men ketdim. To'xta, men ham boraman. Yo'q. Ichkariga qanaqa qilib kiraman? Eshikni taqillatishga majburman. Boshqa choram yo'q. Kech bo'lganda kim bo'ldi ekan? Kim? Oysha opa, men Afruza. Voy. Afruza? Ha. Kech bo'lganda qayerlarda yuribsan? Ko'chaga aylangan chiqqandim. Shu sovuqda ham aylangan chiqadimi? Kir, shamollab qolasan. Xo'p. Darvozani o'zim qulflayman. Kira qo. Kir, kiraver. Xo'p. Eh, yoshlar, eh. Keldingmi? Akani boridan yo'q yaxshi. O'gay aka ukamiz. Dadamni qonuniy farzandi menman. Aslida menga tegishli bo'lgan narsalarni tortib oladigan sen kim bo'lsan? Xato yo'ldasiz, Mustafa. Buni aytgan gapini qarang. Axir o'zingizni ortimdan nayranglar qilib yurgan. Aka, sizni ham qilmishlaringizni sanashim shart emasdir. Bu masala bugun shu yerda yopiladi. Yoki yana bir kurash boshlanadi. Men bu ishga yillab mehnatimni berdim. Endi aslo sizga berib qo'ymayman. Dadam kompaniyani menga topshiradi. Siz esa tomosha qilasiz. Qo'y kuldirmasang-chi, Ali. Hali sizni ko'p kuldiraman. Siz shunday davom etaveringchi. Agar niyatingdan qaytmasang, dadamga ortimdan qanday o'yinlar qilganingni aytishga majbur bo'laman. O'sha fleshkani olganingiz uchun bemalol gapiryapsiz-da? Lekin meni ham dadamga aytadigan gaplarim bor. Sen sıra yam yam yakırmasa gelsin. Sen kim bopsan menge kol kurtaradigan. Thank you.
Qaniydi hozir yonimda bo'lsiz. Xuddi yoshligimdek sochlarimni silasiz. Qaniydi shu sochlarimni yana bir marta o'rib qo'ysiz. Xo'sh. Qayerdasiz? Nima? Hammasi tugadimi oyi? Albatta, kiraver. Men ham uxlay olmadim. Shuning uchun sen yoningga kelishga qaror qildim. Bezovta qilmadimmi? Bu nima deganing? Qachon xohlasang, o'shanda kelaver. Bugun menga aytgan gaplaring meni juda ham ta'sirlantirdi. Taqdirlarimiz o'xshash deding-ku. Men hali yangi hayotga ko'nikib ulgurmasimdan oyimdan ayrilishim qanchalik og'irligini bilsang edi. Xuddi xayolimda oyim hali tirikdek. Hozir uyga borsam yana ko'radigandekman. Onamdan ayrilganimda menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Inson boshida qabul qila olmaydi. Bunaqa hislar bo'lishi tabiiy holat. Bu suratdagi onangmi? Ko'rsam maylimi? Mana. Sen oyinga o'xsharkansan. Ilohim, joylar jannatdan bo'lsin. Amin. Oyim har kecha uxlashdan oldin yonimga kelardilar. Meni o'pib, keyin yotardilar. Hozir bo'lsa yarim kechalar uyg'onib ketaman. Nega deysanmi? Chunki nazarimda nimadir yetishmayotgandek tuyuladi. Bilmadim. Jonga tegdi hammasi. Televizorda ham tayinli narsa yo'q. Ha, opa, nima qilyapsiz? Biroz zerikdim. Siqilib ketdim Maftuna. Xo'sh. Birga film tomosha qilishga nima deysan? Ha. Zerikkani sezilyapti. Juda ham zerikdim. Lekin meni juda ham uyqum keldi. Siz bilan film tomosha qila olmayman. Bugunchalik meni kechiring opa. Lekin boshqa safar albatta birga film tomosha qilamiz. Kechirdim. Lekin o'zing bilasan. Uyqing kelayotgan bo'lsa bemalol kirib yotishing mumkin. Xo'p. Mayli. Yaxshi dam oling. Hayırlı tun. Hmm.
Az kaldı dede. Bu hananın sırrını yakında bilip olamaz. Geplerimi yaşlap yaşat. Meni yolumdan kocasan. Şuyunu borup suya ait. Şu bulan tükette boyladığımı. Adaşasan. Ali Efendi. Katta hata kıldı. Seni kimle giyini cüda yakışı bilemen. Hala seni kim küçüle kendini korsatıp koyamam. Katta yapırmayın. Endi koyanı o senge havalı. Ben sen yine madı kendim. Ha? O yine batı mende adı gelmedim. Rahım şafkat kılış yoktu gelmedim. Endi mene de batım. Hoş. Meni kolumdan ne kebeydi bilesen mi? Ha? Ey. Meni kolumda nimalar kelishini emas. Nimalar kelmasligi haqida gapiryapman. Men hech qachon kechirmayman. Bilib qo'y. Sen o'yiningni boshlamasingdan oldin men uni buzaman. Demak, taslim bo'lmaysan-a? Aslo. Buni mana anglashini bilasanmi? Demak, haqiqiy jang endi boshlanadi. Men g'alaba qozonish uchun ham sen o'zingni bekorga urundirishing menga shu qadar zavq bag'ishlaydiki, hozirdanoq massa qilyapman. Ey Mustafa, Mustafa. Aliyem yoş burasında. Nihoyat o'sha Afruza bilan tanishdi. Siz kimsiz? Men ismim Aziz. Hozir birortasi ko'rib qoladi. Bu yerga kelishingiz kerak emasdi. Men ularni odam emasman. Oh. Afruza. Sen şu kollarım bilan yo'q qilaman, Ali! Kim kimni yo'q qiladi buni ko'ramiz, qo'lingni ol! Endi hech narsa avvalgiday bo'lmaydi. Shunga ko'ra harakatingni qilaver. Keyin aytmadi deb yurma. Tushundingmi? Meni yo'q qilish seni o'ylaganchalik osonmas. Eplolmaysan. Eplayman. Eplayman. Mana ko'rasan. Yo'q qilaman. Yo'q qilaman! Sen hali menga qo'l ko'targan. Yaqinlashma. Yaqinlashma o'ldiraman. Hozir bo'g'ib o'ldiraman, Ali. Ay, hali senga qo'l ko'tardingmi? A, seni bo'g'ib o'ldiraman. Ko'ramiz kim o'ldiradi. Qo'sh fort dedim. O'ldiraman. O'ldiraman. Menga qara, qo'lingdan kelmaydi. Mustafa! Mustafa! Mustafa dur! Gözünü aç! Mustafa! Senin yanıma buldu, gözünü aç!
خدا نمان رقب قویدم یا خدا نمان رقب قویدم یه به مقلمان جنرسان جنرسان مصطفى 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 Qayerlarda yuribsiz Mustafa? Nimaga telefonlarga javob bermaydi-ya? Oyi, nima qilyapsiz? O'zim shunday. Televizor ko'rayotgandim. Hozir kiraman xonamga. Vaqt amallama xal bo'ldi, lekin nimagadir qornim ochdi. Chunki oshxonaga kirib nimadir yemoqchiman. Bora. Biror narsa qilib beraymi? Yo'q, oyi. O'zim, siz yomonroq qo'ymang. Xo'p, o'zing bilasan, bolam. Dadam uxladilarmi? Dadang hali uyga kelmagandilar. Nimaga? Ishlari bo'lsa kerak, ko'chada. Kelib qolsalar kerak, xabarim yo'q. Mayli. Men oshxonada bo'laman. Alo. Ali, qayerdasiz? Biror ahmoqlik qilmasingizdan oldin orqaga qayting. Zarina. Ha? Bir yomon ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Mustafa bilan janjallashib qoldik. Men uni itarib yuborgandim, yerga yiqilib hushidan ketib qoldi. Hozir ko'zini ochmayapti. Nega ko'zini ochmaydi? Mashinada shifoxonaga olib bormoqchiman. Yo'q, aytganim yo'q. Lekin. Alo. Ali, alo. Mustafa'nın telefonu tinmay jiringlayapti. Siz hozir uni telefondan tinch qo'ying. To'g'ri shifoxonaga olib boring. Meni xabarimsiz kechikib churib ketmang, Ali. Xo'p, xo'p. Shifoxonaga yetib borgach menga xabar bering. Yetib boraman. Bo'pti, tushundim. Jasurga aytsam yana hammasi yomon bo'ladi. Agar Mustafoga biron gap bo'lgan bo'lsa-chi? Zarinaga qo'ng'iroq qilsam-chi? Alo. Alo, Zarina? Uzr bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. O'zingizchi? Rahmat. Xabaring bormi, yo'qmi bilmayman. Mustafa bilan Ali ko'chada uchrashishlari kerak edi. Xo'sh. Ancha kech bo'lib qoldi. Mustafaga qo'ng'iroq qilyapman, javob bermayapti. Seni xabaring bormi, yo'qmi? Yo'q, meni xabarim yo'q. Xavotir olyapman. Uni ustiga Jasuram tinmay dadasini so'rayapti. Siz xavotir olmang. Hammasi joyida bo'lsa kerak. Biror gap bo'lsa eshitardik. Ilohim, aytganing kelsin. Kechirasan, seni ham bezovta qildim. Mayli, hech qisi yo'q. Sen ham bilmas ekansan. Agar biron gap bo'lsa, menga ham qo'ng'iroq qilarsan. Mayli. Mayli, ko'rishguncha. Bo'pti.
Xayrli tun. Xo'p. Ertaga vaqtingiz bo'lsa, ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Bu odam haddidan oshib ketdi. Nima qilmoqchi o'zi? Yo'rilashib qoldim o'zi. Alo. Ali. Geldim. Nima bo'ldi? Ahvoli qalay? Hoziroq kirib ketishdi. Kutyapman. Menga biroz avval Farida qo'ng'iroq qilgandi. Nima Farida deysanmi? Sekin. Nima shifoxonani boshingizga ko'tarmoqchimisiz? Sekinroq. Sen birdan Farida deganingga qo'rqib ketdim axir. Unga nima deding? Mustafoni so'radi. Ali bilan ko'rishmoqchi edi. Seni xabaring bormi dedi. Men ham yo'q dedim. Agar biron muammo bo'lganda xabarim bo'lardi dedim. Agar Farida bilib qolsa, tamom bo'lamiz, tamom. Ey, menga qarang, bo'ldi qiling. Xudo xohlasa hech narsa bo'lmaydi, hammasi yaxshi bo'ladi. Ayol bechora erini qidirib yuribdi-yu. Jasur bilsa nima bo'ladi? Ali, aytmaydi. Ilohim aytmasin. Undan ko'rasa Mustafa tezroq oyoqqa turib ketsin deb duo qiling. Agar unga nimadir bo'lsa, boshimizga keladigan balolarni tasavvur qilavering. Ah, to'g'ri aytasan. Opa. Opa, turing. Aftuna, uyqum kelyapti. Uyg'otmagan iltimos. Opa, turing. Joyingizga borib yoting. Tura qoling, opa. Opa, turing. Oy. Oy, belim og'rib ketdi. Televizor ko'rib ko'zim ketib qopti. Menga qarasang, hali ham uxlamadingmi? Uyqum kelmadi. Siz bilan gaplashib o'tiraman endi. Ana endi men uyqum kelyapti. Siz bemalol shu yerda o'tiravering. Yaxshi dam oling. Men gaplashaman desam, bular ketib qolishadi. Dadam haqidagi sirni kim bilan gaplashaman endi? Bu turishda portlab ketaman. Jasur,
Şaşma. Labbay oyi. Cesur. Tinchlikmi? Cesur. Dadan uyda yo'q. Tursam yer taraf yonimda ham yo'q. Telefonlarga ham javob bermayaptilar. Kecha tunda so'raganimda xabarim bor degandingiz. Yoki menga yolg'on gapirdingizmi oyi? Seni aldagandim. Oyi, nimalar bo'lyapti? Dadang Aliya makin bilan uchrashgani ketgandi. Nimaga? Ba'zi ishlar bo'lib o'tgandi. Shuni hisobini so'rayman deb ketgandi. Siz ham indamay qarab turaverdingiz, shundaymi? To'xtata olmadim, nima qilay o'g'lim? Zarina kenayimga qo'ng'iroq qildingizmi? Qildim. Xabarim yo'q deb aytyapti. Siz shunga ishondingiz, shundaymi? Nima qilishim kerak edi, Jasur? Shoshma, Jasur, qayoqqa? Dadamni topgani. Hujjatni so'ragandingiz, yubordim. Endi odamlarni uxlatib, uyga bostirib kirishlaring nimasi? Men o'sha uyni tintuv qilishni xohlayman. Shuning uchun ham o'sha uyga kirishim kerak. Bu g'irt bemani fikr. Men sana fikringni so'ramadim. Meni bunaqa o'yinchoq qila olmaysiz. Biz siz bilan boshda bunaqa gaplashmaganmiz. Xuddi o'zingizni odamlaringizga o'xshab, meni ham yugurdak qila olmaysiz. Agar aytganimni qilsang, o'zingga yaxshi bo'ladi. Bilib qo'y. Men sizga ishonmayman. Menga qara. Men senga yaxshi gapirishga urinyapman. Lekin foydasi bo'lmayapti. Agar qaysarlik qilaversang, bu o'yinda zarar ko'rgan faqat sen bo'lasan. Menga hali tahdid qilyapsizmi? Agar o'yinda men yutqazsam, siz ham yutqazasiz. Meni sotsangiz, sizni ham oyog'ingizdan tortib ketaman. Men aytganimni qiladigan qizlardanman. Ishonavering. Xo'p. Unda sen bilan qanaqa kelishamiz? Qachon ular hamma narsasidan ayriladi? O'shanda men tezroq o'sha kunni ko'rishni xohlayman. Bu seni o'ylaganchalik oson emas. Ular asta-sekinlik bilan qashshoq bo'lishadi. Bor narsasini yo'qotadi. Biroz sabr qil. Bu sen uchun ham, biz uchun ham yaxshi bo'ladi. Sen o'sha uyda yashaganing bilan men izlayotgan hujjatlarni tushunmaysan. Bu hammamiz uchun bir imkon. Xo'p. Mayli. Bugun tunda kelasizmi? Senga o'zim xabar beraman. Faqat o'sha dorilarni ovqatga qo'shib bersang bo'lgani. Mayli. Bu safar ham siz aytgandek bo'la qolsin. Shunaqa bo'lsin. Ali aka. Ali. Turing, uxlab qolmas. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bilmadim. Menga qarang. Kecha militsiya kelgan edi. Hushi joyida bo'lmagani uchun so'roq qilishmadi. Bugun ham keladimi endi? Bilmayman. Hamshira, kechirasiz. Labbi. Assalomu alaykum. Bizi bemorimiz yaxshimi? Ha, yaxshilar. Lekin hozir uxlayaptilar. Dam olishlari kerak. Birozdan keyin uyg'onadilar. Ey xudo, o'zingga shukr. Rahmat sizga. Xo'p. Aytgandim-u, hammasi yaxshi bo'ladi deb. Siz bo'lsangiz xavotir olasiz. Ali, menga qarang.
Farida siqilib o'tirgandir-a? Aytamizmi? Ey xudo haqqi bilmayman. Siqilib ketdi, bo'ldi qiyin. Boshim yorilib ketay deyapti. Alo. Eshitaman. Suru yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Keyinroq gaplashsak bo'ladimi? Do'stim, bo'lsa hammasi joydami? Nimaga unaqa deyapsan? Biror gap bo'lmadimi? Amakim bilan kinoyini shifoxonada ko'rdim. Shunga senga qo'ng'iroq qilayotgan. Tinchlikmikan? Tushunmadim. Ular shifoxonada nima qilishyapti? Qaysi shifoxonada? Dadamni tekshirtirishga shifoxonaga olib kelgandi-ku. Sen bu yerni bilasan. Ha, esladim. O'sha yerda. Tinchlikmikan deb qo'ng'iroq qilayotgan. Xo'p, mayli. Xo'p, gaplashamiz. Ama kimler shifoxonada nima qilishyapti? Tushunmadim. Dadamga nimadir bo'lgan. Aziz. Qo'limda shunday bir dalil borki. Qanaqa dalil? Mana ko'r. Juda g'alati ishlar bo'lyapti-ku. Nimasini aytasan? Yerga yiqildimi? Mustafoga nimadir bo'ldimi? Hozir shifoxonada. Shifoxonada? Ha. Ular bunchalikka boradi deb o'ylamagandim. Bularni uchrashishini siz qayerdan bildingiz aka? Nargiz shirkatda Mustafoning gaplarini eshitibdi. Keyin uni ortidan kuzatib boribdi. Lekin bir tomondan bu yaxshi bo'pti. Bu ma'lumotlar bizga qo'l keladi. Shunaqa. Men ham shunday deb o'ylayman. Ha, aka. Kechasi Behruz akani uyga kiramizmi? Ha, kiramiz albatta. Bu ishni kelamiz qilamiz. Siz nima desiz shu aka? Faqat Afruza ishini eplay olsa bo'ldi. Eplaydi. Men Afruzaga ishonaman. Bu ishni albatta uddalaydi. Yaxshi. Jasur? Jasur? Nima Jasur? Dadam qayerda? O'g'lim, quloq sol. Dadamga nima qildinglar? Kelinoyi, sizga kecha ham qo'ng'iroq qilgandim. Aytgan hamma gaplaringiz yolg'on ekanda. Jasur bolam, biz ikkingizga ham ming la'nat. Doim oilamizga bo'lgan xusumatlaringizga ko'z yumib keldim. Sizlarni hurmat qilishda davom etdim. Xato qilgan ekanman. O'g'lim, o'zingni bosganda o'tirib gaplashib olamiz. Nimasini gaplashasiz? Hali ham hurmat yuzasidan amaki deb aytayapman. Endi sizning gaplaringizga umuman ishonmayman. Xullas, yaxshisi nima bo'lganini dadamdan bilib olaman. Bemor o'ziga keldi. Ko'rishingiz mumkin. Qaysi xonada? Men bilan yuring, ko'rsataman.
Tamam bo'ldik. Ular bizni ustimizdan shikoyat qiladi endi. Kerak bo'lsa, uzr so'raysiz Ali. Qanaqa uzr nimalar deyapsan? Esing joydami? Vaziyatni yumshatish uchun shunday qilishga majburmiz. Oppa. Endi boshqa yo'limiz yo'q Ali. Hormang oshapa. Bar bo'l qizim. Voy voy. Bir pasta shuncha ovqat pishirib tashabsizmi? Ha. Mana birinchisiga sho'rva qilib qo'ydim. Sho'rva qaynaguncha ikkinchisiga jarkob qilyapman. O'zim qilardim opajon. Yordam ham so'ramabsiz. Bunaqada charchab qolasiz-ku. Siz borib damingizni oling, men o'zim tugatib qo'yaman. Ovqat qilsam kayfiyatim ko'tariladi. Charchaganim yo'q. Men ham ichkarilarni yig'ishtirib chiqdim. Yaxshi qipsan. Haligi Yulduz chiqdimi bugun? Xonasidami? Yulduz hali chiqmadi. Bugun ko'rmadim qizim. Men unda undan bir xabar olay. Mayli, xabar ol. Baraka. Xo'p. Yulduz, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Yo'l bo'lsin. Biroz sizlar bilan o'tiraydigandim. Bemalol. Pasta shopam bor. Bemalol borib o'tiraver. Men hozir xonamga chiqib kelay. Men ham tushaman. Bo'ldi, xo'p. Hozir. Xo'p. Shunaqa qilishga majbursan, Afruza. Boshqa choraing yo'q. Dadajon, yaxshimisiz? Yaxshiman, o'g'lim, yaxshiman. Sen xavotirlanma. Oyim uyda kutib o'tiribdilar. Bechora onam qo'rquvdan esankirab qoldilar. Sizni shifoxonada deb ayta olmadim. Hozircha unga intama. O'zim ancha yaxshi his qilyapman. Bugun uyga ruxsat bersa ham kerak. Dadajon, o'zingizni qiynamang. To'liq tuzalgunizcha shu yerda qolamiz. Yo'q, o'g'lim. Men ancha yaxshiman. Dada, sizdan bir narsani so'rayman. Iltimos, faqat to'g'risini ayting. Kecha nima bo'ldi o'zi? Nimaga shifoxonaga tushib qoldingiz? Hozir bu haqda gaplashish istamayman. Xo'p. Keyin gaplashamiz. Iltimos. Hozir meni qiynama. Oyingga qo'ng'iroq qilib aytib qo'y.
xavotirib o'tirgandir. Faqat bu yerdan kimga aytman? Xo'p, dadajon. Siz nima desiz shu? Boraqo. Men yaxshiman. Ali, hoziroq borib kechirim so'rang undan. Bu boshqa qaytarilmaydi deng. Xullas shunga o'xshagan biror narsa deng. Eh, Sarina, Sarina. Menga unaqa qaramang. Bir necha yil qamoqda o'tirish xohlasangiz, yana o'zingiz bilasiz. Xo'p, sen haqsan. Aytganingni qilishga majburmiz. Bu boshqa gap. Men ham o'lsam ham ulardan uzr so'ramasdim. Lekin ko'ryapsiz-ku. Shunga majburmiz, noiloj. Bo'pti. Jasur. Bizni biroz yolg'iz qoldirasanmi? Yo'q. Dadam endi o'zlariga keldi. Ularning yonlaridan bir qadam ham jilmayman. Iltimos. Jasur. Faqat 5 daqiqa. Deb o'ylamagandim. Ya'ni bunday bo'lishini xohlamagandim. Bundan keyin seni yuzingni ko'rishni ham xohlamayman. Bu shahardan yo sen ket, yo men ketaman. Ustimdan arz qilmaysizmi? Sen hali yonimga shuning uchun keldingmi? Meni ustimdan arz qiladi deb qo'rqib kelgansan, shundaymi? Quloq soling. Xonadan chiq. Aka, xonadan chiq dedim senga. Jasur. Aka. Nima bo'ldi, dada? Bu odamni xonadan chiqarib tashla. Menimcha dadamning gapi tushunarli bo'ldi.